Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. House Mobile magazinida bugun sizlar uchun yangi kelgan tovarlarimizni tanishtiraman va bugungi tovarlar haqiqatda ideallari keldi. Hozir ko'rib, oxirigacha ko'rib, o'z izlagan smartfon tanlab turib, hoziroq bizga qo'ng'iroq qilinglar. Bizning operatorlarimiz sizlarga xizmatlayinda. Biz 19 yildan beri o'z ish faoliyatimizni olib boramiz va sizlar uchun kerakli bo'lgan smartfonlarni eng sifatlisini, eng arzon narxda taklif etamiz. Narxlar aytishdan oldin maslagi o'sha legendarniy smartfon bo'lgan Nokia 6700ni original 3 xil rangga chiqqan bilasizlar mana originali, tozasi. Ishlashlar vaqti plavni bo'ladi. Nokia 6700 original ishlamaganini 110 dollardan taklif etaman. Hamma rangidan bor xudo xolasa. Endi esa maslagi smartfonlar tanishtirishdan oldin mashhur smartfonlar ichida o'zimga yoquvchi eng zo'r smartfon hisoblangan sovg'uvchi olmoqchi bo'lsalaringiz ayni muddao bo'ladi. Yosh katta insonlarga, hojionalarga mana bunaqangi 32 gigamiz keldi. Yonidagi plyonkalar olinmagan qilt yangi holatda mana ko'rib turganlaringizda ayni vaqtda bu smartfonlarda bunaqangi zamonaviy yumshoq binafsha ranglarda ishlangan va to'lin oydek oq ranglari hammasi patsalafan turibdi, ideal holatda. Ekran AMOLED display, 5000 amperlik quvvatli batareya, katta hajmli xotira, kuchli operativka, mukammal darajadagi hamma imkoniyatdan foydalanishga imkon yaratuvchi premium klassdagi A32 modelimiz. Hozir ham deyarli dizayni jihatdan S23 Ultra'ları eslatadi sizlarga. Xullas narxi 140 dollar qilib beraman. Xudo xolasi imeykalar ofitsialni o'tgan, hamma yo'q 100% kafolat beramiz. Inshaalloh bemalol zakaz berishingiz mumkin xudo xolasi. Endi esa bundan keyingi modelimiz Samsung'da en legendarni smartfonu hisoblangan S10'lar oilasiga mansub bo'lgan S15G modelini Aura Blue rangi, qora rangini ham kalit sifatida kelgan. Qorasini topish juda qiyin bo'lyapti, lekin mana sizlarga nechta desangiz bu. S15G yangi de A+ holatda telefonlarimizni eslatib o'taman. Bunaqa holatda, bunaqa kalit sifatida, bunaqa ideal smartfonlarda O'zbekistonda hiç qaysi magazindan topa olmaysizlar. Bizim magazinde her bir smartfon yüzlab smartfonlarda tanlanadi ve vitrinaga qo'yib sizlarga reklama qilinadi. Va bizda uringan B seriyadagilari esa 180-170 dollardan chiqadi S15 yillarda. Lekin men sizlarga A+ holatdagilarni tavsiya etaman. Sababi A+ holatda telefon olganlaringizdan keyin yangi telefon olgandek bo'lasizlar. Men 19 yillik tajribadan kelib chiqarishim mumkin. Yangi de smartfon ishlatsanglar ham baraka topasizlar. Uringan telefon narxi ham arzon ham ertaga sotishga qiynalasizlar. Bularni 220 dollardan qilib beraman. Xudo xolasa 8256lik mощный smartfonlar. Endi esa maslagi Samsung M23'de izmirut rangi. Bu sizlarni rangi jihatdan hayratga soladi. Yashil ham emas, qora ham emas. Bu izmirut rang deyiladi. O'chin bagati rang hisoblanadi. Bu smartfonimiz katta hajmli xotira, 4 GB operativka, 128 xotira, atrofidagi plyonkalar olinmagan, yalpiz rangda, ajoyib zamonaviy ranglarda ishlangan bu smartfonlarimizni 155 dollardan xarid qilishingiz mumkin. Holatlari juda ideal holatda. Kamera moduli esa juda ham jozibali ishlangan. Korpus bilan hamohang bo'lib ketgan matvi qo'l izini bilintirmaydi. Har doim yangi telefonga o'xshab turadi va ayrim insonlar menga glansli korpusli bo'lsin, A23 bo'lsin deganlar uchun mana A23 olib kelishni boshladi. O'tgan safargi videodagi A23 sotilib ketdi. Bugun esa zamonaviy uslubdagi A23larimiz keldi. Mana plyonkalar olinmagan. Qarang, bu svetni ham rosa chiroyli. Shu svetni 13 Pro chiqqan paytda ishlatdim. Rostdan mazza qilib ishlatdim. Hozir 14 Pro shunaqa rangga chiqqanda o'ylanmasdan telefonim ustiga raznesa berib olgan bo'lar edim. Haqiqatda zo'r telefon, zo'r rangda A23 4128lik 5000 amperlik batareya, dizayn jihatdan krutoy dizaynga ega bo'lgan. Bu smartfonda 155 dollar evaziga xudo xolasa kalit sifatida bor. Bemalol zakaz bera olasizlar. Xo'p, endi esa maslagi Samsung A82 modellarini taklif etaman. Samsung A82 A seriyani ajablanarli modellaridan hisoblanadi. Mana 3 xil uslubda chiqqan, o'z uslubingizga mos rangni tanlash imkoni bor bizda. Mana plyonkalar olinmagan. Ko'rinayotgan bo'lsa agar, kak novi holatda bu smartfon qo'lda erkin o'rnashadi, ishlatishga qulay, rosa ham ekrani esa AMOLED 120 Hz ekran bilan jihozlangan, Snapdragon 855 protsessoriga ega, operativniy pameti 6+6 128 GB xotiraga ega, ekrani qayrilgan, orqasi mativ, kamerasi korpus bilan hamohang bo'lgan. Xullas, A seriyada bunaqa kuchli smartfon chiqmagan. Bu smartfonlar bir chiqdi, qaytib chiqmadi. Hozir bizda hamma rangidan ideal holatda 193 dollardan bemalol zakaz berish imkoni bor. Oqi ham juda chiroyli. Keyin juda ko'pchilik so'rashayotgandi. Note 20 Ultra ko'rsatyapsizlar, boshqa model ko'rsatyapsizlar, lekin Note 20 ko'rsatmayapsiz deganlar uchun 2 dona keldi. Hozir oladigan xonasi Note 20.
Flagman telefonlar odatda ekrani qayrilgan bo'ladi. Buniki esa tekis displey bilan jihozlangan, dinamik AMOLED displey, MATV korpus, Snapdragon protsessor, 4,5 amperlik quvvatli batareya, S Pen Pro bilan jihozlangan, qirrali dizaynga ega bo'lgan. Buni dizayni qo'lga o'rnashishi, xullas telefonning mushnisi juda ham zo'r, mukammal darajadagi bu smartfonni sizlar uchun qaynoq chegirma narxda atigi $259 qilib beraman. $280 edi. Xo'p, endi esa juda ko'pchilik kutgan, juda ko'pchilik so'ragan, tinimsiz keladi, o'sha kunda o'zi sotilib ketadi xom model. Ya'ni Samsung Note 9 da ajoyib, qaranglar, bronza rangda va mana titan kumush rangda. 6 operativga 128 GB xotira, bunda ham S Pen Pro'si bor. Narxi atiga $175 evaziga Note seriyani eng mukammalini olasizlar. Chiqqan vaqtda $1,200 yuqori mablag' qolgan edim. Bu telefonlarni rosa mazza qilib ishlatganman. Paytida $1,400-$1,300 chiqqan odamlar zakaz berib olib keltirgan smartfonni yangi saqlanganlarini $175 xarid qilish imkoni bor, hurmatli obunachilar. Bu faqat House Mobile obunachilari uchun. Orchid Grey degan rang mana. Bu rang juda ham ajoyib rang. Birinchi chiqqan paytda Note 8 da eslayman, yangi ochib turib, kamerasiga kirgan paytimda o'zim ham hayratga solgan edi. Kamera moduli odamni shunaqa zo'r fokuslar edi. Birinchi fokusni mana shu Note 8 da bilganman. Qanaqa telefon kamera tiniqligini. Xullas bunda ham S Pen Pro'si bor. Chiroyli gold, orchid grey, qora ranglari va ko'k ranglari nalichada bor. Atiga $150 evaziga paytida $1,400 telefonda hozir tiniq saqlanganini $150 olishlari mumkin. AMOLED display, juda ham kuchli, katta hajmli xotira, 6 GB operativka bilan jihozlangan. Xo'p, endi esa masalaga hozirgi paytda eng talab zo'r bo'layotgan, puli jihatdan arzonlashib ketdi va qora rangini juda ko'pchilik so'raydi, topa olmasdi mana. Kalitsiyada olib kelib qo'ydim. Hammasi A+ holatda, ekranlari ham yaltillayapti. Bunaqasi to'g'risi bugun bor, bugun olishlari mumkin, lekin ertaga bunaqasi bo'lmasligi mumkin. Shoshilinglar. Bu Space Gray rang deyiladi va 12 GB operativ va +8 GB o'zi qo'shish imkoni bor va bu smartfonda bizda to'lin oydek oq ranglari ham bor. Orqasi stiklarni ishlangan, oldi katta va yorqin dinamik AMOLED displeylar bilan jihozlangan. Ayollar uchun esa bunaqangi BTS rangi bor. Bu rangning orqasida yurak logotipi bo'ladi, qaranglar, rangi o'zgarib turadi. Snapdragon 855, PUBG da ham 90 FPS qo'llab-quvvatlaydi va o'sha eng yoqimli 13 Pro Max rangidan serra blue rangidan ham bor. Xudo xolasa, hamma ranglari pulida radisa qilmaydi. Hammasi ideal A+ holatda. Hattoki bizda hojonalar uchun naqangi red product degan rangi ham mavjud. Bu smartfonlarimiz atigi $275 sizlarga imekalari ofitsialni o'tgan, hamma yo'lga garantiya beramiz. Inshaalloh olgan odam 100% yutadi. Plus o'zi bilan ketadi dedi, xuddi shunaqa narsa. Men sizlarga bir dona telefon ko'rsataman, lekin bunaqasi haqiqatda bir dona bo'ladi. Mana plyonkalari olinmagan yangi S21 modelimiz bir dona bor, xudo xolasa. $285 evaziga hozirroq telefon qilmasalaring ulgurmaysizlar. Bir dona S21. Endi esa men sizlarga kompaktni, elegantni dizayn, bir qo'lda erkin o'rnashuvchi, ishlatishga qulay hisoblangan. Hozirgi vaqtda rostdan bunaqa rangini bunaqa kalitsiyada topishni imkoni yo'q, mana qo'limga sig'maydi ham pashti mana. Mana hurmatli obunachilar, shuncha S20 kerak emas sizlarga mana. Nechta kerak bo'lsa aytaverasizlar. Hammasi, eng qizig'i hammasi A+ da. Misol mana 100 ta tovar kelsa, ichidan 2 ta, 3 ta, 4 ta keladi tinig'i misol uchun. Endi bunda betta hozir 10 taga naqd turibdi mana S20. Bunaqasi faqat House Mobile obunachilari uchun yangi qilt salafan holatda. Bu smartfonlarimiz narxini $249 evaziga xohlasangiz qora rangidan, xohlasangiz to'lin oydek oq rangdagilarini xarid qilish imkoni bo'ladi sizlarda. Bu smartfonlarimiz qo'lda juda ham erkin o'rnashadi. Hech qaysi telefon dizayni bunga teng kela olmaydi. 12 plus 8 RAM, 256 xotira, 4000 amperlik batareya, dinamik AMOLED display, mukammal darajadagi 120 Hz chastota tezlanishda ishlovchi, PUBG da ham 90 FPS qo'llab-quvvatlovchi premium elegantni smartfon atiga $249 evaziga. Shoshilinglar, bunaqa smartfonlar ham hozir keldi. Hozir oladigan xonasi. Hozir men sizlarga bitta smartfon ko'rsataman. Bu haqiqatda afsonaviy smartfon, sababi bu Note 10 Plus. Chet el davlatlaridan puli zakaz shu telefonga tushadi. Bu 12 operativga 256 xotira, Aura Blue va oq ranglari,
İkala rangi takrorlanmaz uslubni sizlarga taqdim etadi. Qirrali dizayn, S Pen Peros bilan jihozlangan, S22, S23 Ultra'dan ko'ra to'nkiroq qilingan, lekin shu 23 Ultra, 22 Ultra buni dizaynni o'g'irlab chiqargan dizaynni. Mana sallafanlar olinmagan. Shoshilinglar, bu smartfonlar chegirma bo'lib ketdi. Obnovleniya keladi, imekalar o'tgan 12256lik. Bu xo'p, 280 dollardan qilib beraman hurmatli obunachilar. Endi esa buni ukasi hisoblangan Samsung Note 10 modellarimiz. Note seriyasi ichida hammasi kattaligi bilan ko'pchilik katta telefon ishlatmayman, Note bo'lsa edi, xichamroq bo'lsa edi deganlar, mana shoshilinglar, 2 dona Aura Blue rangi eng jozibali, eng chiroyli rangi hisoblanadi. Bu ham takrorlanmas uslubdagi, takrorlanmas rangdagi, takrorlanmas smartfon. Bu smartfonlarimizni hamma jihatdan mukammal darajada desak bo'ladi. Operativniy pamet ham 12 GB, 256 xotira, dinamik amaliy display. Qo'lda erkin o'rnatuvchi Note seriyasi kerakmi? Sizlarga Note 10 kerak. Albatta, bu smartfonni men sizlarga 215 dollardan qilib beraman. Bu ham ofitsial imekalar o'tgan, obnovleniyalar keladi, ishlashlari zo'r xudo xolasa. Xo'p, bundan keyingi modelimiz esa gamerlar uchun A90 modellarimiz. Bundan o'zimiz do'konimizda kalitsivada bor, yana kelyapti. Bu 6 plus 6 ran Snapdragon 850 128 xotira, steklanli korpus, 4,5 amperli quvvatli batareya, AMOLED display, mükemmel derecedeki azeri, PUBG'de 60 FPS'de açadı. Abzorda kamchiliklar bo'lsa, komentariyada qoldiringlar yozib, bu narsani keyingi videolarda to'g'irlashga harakat qilamiz. Bu smartfonimizning narxi oq va qora ranglari 175 dollardan tashkil qiladi. Keyin 32-5 yillik terib olmadim ko'pgina. Bundan bilasizlar, har kuni yuzlab keladi bizga. Yangi patsalafan holatda A32 5G, orqalari motiv ishlangan, dizayn jihatdan yangi chiqqan S23 flagman seriyalari bilan bir xilda dizaynda chiqqan bu smartfonlarimizni 140 dollar evaziga 4G 128lik 5000 amperli katta va yorqin displeyga ega bo'lgan mukammal smartfonni xarid qilishlaringiz mumkin. Endi esa sizlar aytishlaringiz mumkin, menga 8 operativkali bo'lsin, xotirasi katta bo'lsin, lekin puli arzon bo'lsin. Bor bitta shunaqasi. Mana LG Velvet degani, bu smartfon ishlatuvchilar o'yinni ham misol qizimaydigan kuch katta o'yinlardan ko'tarsin, har qanday ilovada plavni ishlasin, ekran avaz ko'zimni og'ritmasin, katta bo'lsin deganlarga mana ekrani OLED displey, qimmatbaho displey, orqa kamerasi 58 megapiksellik Snapdragon protsessorli, quvvatli batareya bilan jihozlangan mukammal darajadagi LG Velvet smartfonlar atigi 175 dollardan 8 ga 128 sali bo'ladi. Hamma ranglari nalichamizda bor, xudo xolasa. Xo'p, aytmoqchi tavsiya qildim. Endi men sizlarga S21 Plusni mana ideal holatda oldiga Brownie plonka bosilgan, narxi 315 dollar turadi. O'zimiz 310 ga olib oldik, 315 qilib beramiz sizlarga. Xo'p, men sizlarga shunaqa zo'r smartfon ko'rsatmoqchiman, islomiy rangda. Qaranglar mana, zumrad yashil rangda. Qaranglar qanaqa chiroyli salafanlari mana, pat salafa. Bunaqalari bir keladi, bir ketadi. 5 yulduzli deyapti, mana ko'ringlar. Bu smartfon 8 plus 8 RAM, Snapdragon 8 Gen 1, eng samimiy mo'shni protsessor, quvvatli tejamkor, hamma jihatdan mukammal darajadagi S22 plus olmoqchi bo'lganlar shoshilinglar. Bunaqa rangda, bunaqa salafan holatda, bunaqa ideal smartfonlar hozir bor. Hoziroq qo'ng'iroq qilishlaring kerak faqat buni olish uchun. Bu smartfonning narxi sizlar uchun super chegirma narxda 460 dollardan qilib beraman hurmatli obunachilar. 510 dollar sotamiz bu telefonlarni. 460 dollardan super chegirmada. İlk bor 100x li kamera, 108 megapiksellik asosiy kamera bilan jihozlangan, steklanli orqa oldi qayrilgan, 5000 amperli quvvatli batareya, Snapdragon 865, dinamik AMOLED ekran, 120 Hz li tezkor ekran, 90 FPS PUBG'da. Juda ham zo'r smartfon. O'zim ham shu smartfonni ishlataman, sababi bu smartfon zaryadi ham zo'r, ishlashi ham zo'r, qo'lga ham zo'r o'rnashadi mana. O'zim S20 Ultra oldim, ikkinchi telefonga. Vaqtli mazaq ishlatyapman, lekin rostdan sizlarga ham tavsiya qilaman. Olgan odam borku baraka topadi. Bugun bitta klientimiz Atela Andijondan kelib olib ketdilar, S20ni talabdi. Xudo xolasa haqiqatda zo'r telefon. Olgan odam faqat baraka topadi bu telefonda. Chunki o'zim ishlatyapman, biz sizlarga faqat yaxshi narsani ilinamiz. Endi hurmatli obunachilarimiz, mana o'sha eng chiroyli ultra model hisoblangan S21 Ultra'nın kamera moduli hammasidan chiroyli turadi mana. Bu smartfonimiz narxini sizlarga 12 plus 8 RAM 256 xotira, qora motiv korpus bilan jihozlangan bu smartfonimizni 415 dollar 420 dollardan eng tiniq A+ holatdagilarini 400 dollardan 415 dan A holatdagilarini beramiz. Siz uchun
eng tini holatdagilari 420 dollardan tashkil qiladi, hurmatli obunachilar. Keyin bizda S10 ni ham qorasini so'rashdi, to'g'ri mana. Bitta ko'rib baho berib qo'yasiz. Salafanlari olinmagan S10. Bunaqasi bir marta keldi. Hozir telefon qilish kerak bunga. Bundan qaytib yo'q. Salafan holatda S10, hurmatli obunachilar, narxini eshitdinglar. Atiga 185 dollar, 185 dollarga hattoki A82 ham bermaydi. S10, o'sha afsonaviy S10. Koreys telefonlarida o'ziga xos obro'ga ega bo'lgan S10 185 dollarga, hurmatli obunachilar. Endi esa videoda eng so'nggi qiziqarli tomoni keldi. Hozir chegirmadagi smartfonlar bilan sizlarni tanishtiraman. Xo'p, birinchi bo'lib A24 modelimiz ko'rsataman mana. A'lo holatda. Narxi 2 50 000 so'm qilib beramiz. Deyarli ishlamagan, ustiga laminatsiyalar qo'yib tayyor qilib qo'yishgan 128 xotiralisi. Endi A34imiz ham bu mana. Korobka hujjatlari bilan a'lo holatda mana. Holatlari vaqti ideal, bexijo garantiya beramiz 100% telefonimizga. Telefonimiz narxi keladigan bo'lsa 205 dollar turadi. Yangi de holatda mana 205 dollarga puliga stoyishi. A33ni ham 205 ga olasizlar. 34 beramiz sizlarga. Endi esa 8 plus 8 RAM, 128 xotira, orqasi mana stiklo bilan jihozlangan, stiklarni ishlangan, ko'rinish jihatdan S23 bilan bir xil ishlangan, atrofidagi plyonkalari olinmagan, 8 ga 128 ta desa 265 dollar qilib beramiz, hurmatli obunachilar. Holati a'lo darajada yangi. Keyin S22 Ultra ni ham ikkita sim kartalisini bering deyotganlar uchun mana salafanlari olinmagan, pat salafan holatda mana qilt yangi salafan holatda S22 Ultra modelimiz. Bu modelimiz narxini sizlarga chegirma qilgan holatda 655 dollar qilib berishga tayyor biz. Ikkita sim kartali korobka hujjatlari bilan S22 Ultra'ning eng seriozniy rangi, qora rangi mana bir dona bu. Buni hoziroq olinglar, hatto S23'dan ham chiroyli ishlangan. Shoshilinglar, puliga vaqti arzon narxda aytayapman. Hatto original kabel ham bor, mana videoda ko'rib qo'yinglar. Original kabellar bilan qilib beramiz. Endi esa Xiaomi brendini Lite modellaridagi eng yengil, toladek yengil Xiaomi 11 Lite modelimiz 8 ga 128 tali Xiaomi 11 Lite 5G ne degan modeli bo'ladi. Bu 5G ni qo'llab-quvvatlaydi mana. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxi nihoyat arzon narxda, atiga 187 dollar qilib beramiz. 187 dollar. Xo'p, arzonchi Redmi ko'rsating deganlar uchun 32 xotiraga ega bo'lgan mana arzonchi 87 dollarga Redmi 9C modelimiz. A'lo holatda, xudo xolasa. Yana arzon telefonlardan ko'rsating deganlarga ikkita telefon ko'rsatmoqchiman. Mana mash Vivo olinglar, 32 GB xotirali, deyarli yangi ishlamagan pashti 3 ga 32 GB'li. Narxi esa sizlar uchun chegirma narxda 90 dollar qilib beraman. Buni olishgan, deyarli ishlatilmagan, zaryadning hamma yo'g'ini qilib beramiz. Hatto ustida laminatsiyalar ham ishlanmagan. Juda ham sovg'a uchun ikkita sim kartali, garantiyali, zo'r model, arzon pulga olishlaringiz mumkin, xudo xolasa. Xo'p, keyin mana modelni ko'rsatay. S8ni mana juda ham chiroyli bordovi rangi, dilya nastroyeniya deb yozib bergan karokasiga. Bu smartfonimiz narxi chegirma narxda 110 dollar. Holati normal holat ekan. Bemalol zakaz berasizlar. Ikkita sim kartam qo'radi bemalol. Keyin men sizlarga A73 telefon tavsiya qilmoqchiman. A73 ideal holatda 249 dollar evaziga. Bilasizlar, buni AMOLED, super AMOLED bo'ladi displeyi, tezkor 120 GHz'li bo'ladi, batareykasi vaqti mo'shni bo'ladi. A73 53 dan ko'ra kuchliroq desam bo'ladi albatta. Olmoqchi bo'lganlar shoshilinglar. Endi sizlarni qiziqtirgan smartfonlar, ya'ni iPhone'larni Max modelidan ko'rsataman. 11 Pro Max'larimiz. Ikkita 11 Pro Max korobka hujjati yo'q, lekin ishonchli 256 74, 256 81%li, 440 dollar, 440, xo'p, 440 dollar, ikkala 440 ekan, ikkovi ham ideal holatda. Xohlaganlarni tanlashlaring mumkin. Bu yerda 256 75%li ham bor ekan mana, 410 dollar ekan. Korobkasi bu ham arzonroq chiqyapti. Xo'p, iPhone 11imiz ham bor, fioletvi, rozovi rangda, iPhone 14 Pro rangida, 128 79% batareya, ideal holatda. Mana. Narxini sizlarga 300, xo'p, 19 dollar qilib beraman. Puliga 350 sotilyapti hamma joyda. Biz sizlarga atiga 319 dollar evaziga yangi iPhone 11 beramiz. iPhone 11 Pro Max'da mana 430 dollarga kak novi holatda, yangidek qilt yangi holatda, oq rangidan kelgan, 64lik 82% batareykali. Xo'p, men sizlarga iPhone 12 Pro Max'lar tavsiya etaman. 12 Pro Max'larimiz 128 79% ideal holatda, narxi 580 dollar. 128 85% batareya, 570 dollar mana a'lo holatda.
Serra Blue rangda. Karobka hujjatlari bilan. iPhone 12 Pro'imiz bor, 480 dollarga Serra Blue rangda. American region mana. American region yon tarafda 5G antennasi joylashtirilgan bo'ladi. Boshqa regionlarda esa ichida platasiga joylashtirilgan bo'ladi. Endi masalagi iPhone 12 modellarimiz atroflari keramika bilan qoplangan, mustahkam korpuslar bilan jihozlangan. Sami glavnisi bu juda ham yengilligi jihatidan zo'r, tezkorligi jihatidan zo'r, yorqinligi jihatidan zo'r, kamera jihatidan, xullas hamma jihatidan zo'r smartfonlar. Sizlar uchun 128 430 dollar, 64-90 foizlisi 419 dollarni tashkil qilyapti. Va videoda eng kichik telefoni, dünyaning eng yengil, eng kichik 5G smartfoni iPhone 12 mini smartfonlarimizni juda ham chiroyli blue ranglari va barcha ranglari nalichada bor. Hattoki 100 batareykaliklari ham bor. Smartfonimiz qo'limdagi 300 dollarga beraman, 64-85 foiz batareya, holat a'lo. iPhone SE, iPhone 8 mana ko'ringlar. iPhone SE'da Apple logotipi ortada, 8'deki yukarı kısmında joylashgan bo'ladi. Shu bilan ko'rinishdan farqlay olasizlar, lekin ishlashdan deyarli uncha farqlay olmaysizlar. Oldi tarafida ham, oqida ham SE'da oldi qora bo'ladi, iPhone 8'da oldi esa oq bo'ladi. Bu smartfonlarimiz ikkalasi ham mushni smartfonlar. iPhone 8'de 64 GB'li 74% batareykaliklisi 130 dollarni tashkil qiladi. iPhone SE'de 64-85% batareykasi esa 149 dollarni tashkil qiladi. Qaysi bir smartfon sizga yoqdi? Hozirroq qo'ng'iroq qilinglar. Operatorlarimiz sizlar uchun bu smartfonlarni mutlaqo bepul tarzda dastavka qilib berishadi. Sizlar izlagan, sizlar kutgan smartfonni abzor qilmagan bo'lsam, iltimos kommentariyada yozib qoldiringlar va qo'ng'iroq qilinglar. Sizga hamma rangini chiroyli holatda video obzor qilib tashlab beramiz. Agar sizni ko'ngilingizga o'tursa, bemalol zakaz bera olasizlar. Bizda kun davomida ko'plab pochta chiqariladi. Har bir pochtani alohida xodimlar nazorat qilishadi va sizni pochtangiz olguningizga qadar bizi xodimlarimiz sizlarni xizmatlarini qilishadi. Albatta biz sizlar rozi bo'lmaguningizcha sizlarni xizmatlayinda inson biz. Bemalol qo'ng'iroq qilinglar. Sizlarni har bir ehtiyojlaringiz telefon sohasida 100% ta'minlab bera olamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.